O'rtoqlar, hozir bu narxi eshitsanglar, уже yil финальный скидка deb ham ayta olaman, chunki aynan shu кофточка larimizni музыкальный обзор qilganimizda rosa ko'pchiligingiz so'rab olib ketdinglar. Endi aynan shu кофточка larimizni sizlarga 99 ming qilib скидка qilib bermoqchiman. Yangi yil скидка si New Choice Collectionda tez kelib xarid qilib olinglar. To'rt xil modelda kirgan, коричневый rangini ko'rsanglar ham bo'ladi. Shunaqa asal, vau, mana buni qaranglar. Бантик chalik qilib ishlangan, mana kofta yubka qilib moslab hozirgi havoga kiyib olsanglar bo'ladi. Paltoylarni ichidan ham shunaqa zo'r turadi. Buni бантик chalik bunaqa modellar ham bor. Ko'rsanglar bo'ladi, oppog'i ham bor, qizlar, mana buni qaranglar. Xullas, hammasidan olib kirib qo'yganmiz va hamma rangini xohlaganlicha olib ketsanglar bo'ladi. 99 ming so'm bittasini o'zim kiyib atayin ko'rsatib berdim. Homiladorlarga qanaqa turish uchun ham bemalol ko'rib olsanglar bo'ladi. To'g'ri keladi. Men yubka bilan kiydim mana. Qaranglar, yubkalar ham o'zimizdan bemalol kelib olib ketaverasizlar. Ammo bu кофточка miz, вязаный кофточка miz esa 99 mingga xarid qilishga shoshilinglar. Ha, aytgancha, bu скидка lar onlaynga ham amal qiladimi deyishinglar mumkin. Onlaynga ham bemalol доставка qildirsanglar bo'ladi. Shoshilinglar. Уже men hali narx qo'ymadim, lekin bular mana уже olyaptilar qo'llariga сразу. Bir to'rtta beshta olib ketmoqchiman. 99ligini eshitib endi olib ketadilar. Kelinglar, qizlarjonlar, hammanglar. Andijondan kelinglar. Andijon, andijonlik klientimiz ekanlar. Voy, Toshkentga tabi. kelib olib ketyaptilar. Qo'shni bo'ladilar. Shoshilinglar.